ganhar ibope. Senta no revólver que eu posto no TikTok. Que é sucesso. Ye, formaga usta bo'laman. Qilyapsiz endi. Ye, assalomu alaykum. Alaykum, yaxshi. Keldingizmi aka? Hammaga assalomu alaykum. Abi, sochlar ham qolmay ketibdi-ku, travertin qilaverib. Ha, qo'ymaysiz aka, qo'ymaysiz. Xo'sh, aka, bu ishlar haqida bir ma'lumot berib o'ting qani. Bu barglar, oynalar hammasi travertinda ichida qilib berganmiz aka. Travertin bu yerga kartamera, marmarina ishlarini qilib berganmiz. Ikki слой li o'sha Attacenta variantida super moy ishi. O'zbekiston bo'yicha ishlaymiz aka. Hamma viloyatda chet eldan telefon qilsa ham boraveramiz aka. Narx navosiga kelsak, 10 dollardan qilib beryapmiz ikki слой li variantini. Ha, ikki Kvadrat слой li metr varianti 10 bor. dollardan, mahsuloti ichida aka. Xizmat Boya haqi, Attacento mahsulot. deydigan varianti shumi endi? Shu aka. Zo'r, zo'r aka. Endi bu ishga скидка lari ham bormi? Obunachilarimizga nima deysiz endi? Скидка lar bo'ladi aka. Telefon qilishaversin, pastda nomerlarimiz bo'ladi. Telefon qilaversin, bemalol aka, скидка lar qilib beramiz aka. Mana shu ishlarimizga aka tomoshabinlar, подписчик larimiz o'zlari baho beradi. Agar ishimiz yoqqan bo'lsa, bir dona layk va подписка bosib qo'llab-quvvatlab qo'yish esdan chiqmasin. Yurakdasizlar, jigarlar, от души. Rahmat, rahmat aka, hammaga rahmat.